1, 2, 3. Oba! 24 yoshli bolani mana shu kleyimiz bilan 50 kilo devorga yopishtirib qo'yamiz. Eksperiment. Bismillahir rohmanir rohim. Mana septik. Qani kel ukam. Bismillahir rohmanir rohim. 1, 2, 3. Oba! Xo'p, 20 sekund sanashimiz kerak. Mana shu joyda kesib tashlab bo'lmaydi. Kellar, ushlab turlar, ozgina qotib tursin. Usha, usha tushmas ekan. Usha. Ketdi. Yo'qol. Da, da. Sekin Da. yapıp Bo'ldi. Короче, 20 sekund, belki где-то 30 sekund ushlab turdim. Ko'rasizlarmi rezultatni? Mana. Bunaqa darajadagi sifat, bunaqa darajadagi kley butun O'zbekiston bo'yicha topa olmaysiz, faqatgina bizada bor. Bu bolani endi mana shunaqa tortib olamiz. Like bitta bosib qo'yib, bu videoni ishlab chiqaruvchilarga jo'natib qo'yinglar.